7-yanvar sanasida tug'ilgan, qalbida nur, so'zlarida huzur bo'lgan aziz insonim, shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak va xayrli bo'lsin. Yangi yoshingiz orzularingizni ro'yobi bilan kechsin. Ushalmagan orzularingiz ushalsin. Xonadoningizga xotirjamlik, dilingizga halovat olib kelsin. Umringizga, rizqingizga, ishlaringizga barokat, fayz ato etsin. Doimo o'zingizni ehtiyot qiling. Biz sizni qutlaymiz. Bugun chin dildan bularning barchasini chiqarib dildan. Uyingiz hamisha quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.